Assalomu alaykum, bizlarni uzoq yaqindan kuzatib kelayotgan aziz va qadrli kuzatuvchilar. Sog' salomatmisiz, yaxshimisiz? Sizlar bilan mana shunday ulug' va muborak kunlarda yana bir bor diydorlashib turganimdan xursandman. Allohim xonadonimizga fayz, baraka, tinchlik, salomatlik, baxt, saodat ato etsin inshaalloh. Va mana shunday yana ulug' kunlarda sizlar bilan diydorlashish nasib etsin. İnşallah barchangizga qurbon hayiti muborak bo'lsin. Albatta kech bo'lsa-da tabriklab qo'yish istadim. Kecha vaqtim bo'lmadi, juda ham band edim oilam bilan. Bilasizlar, turmush o'rtog'im agar bulla bo'lgan paytlarimizda telefon ushlasam, bilasizlar, erkaklarga bahona kerak. Albatta internet tarmoqlarida band bo'lib qolyapsiz, oilaga e'tibor bermayapsiz degan gaplar bo'lmasligi uchun telefonimni yig'ishtirib qo'yib, oilam bilan bo'ldim. Va mana bugun uyda o'zimman bolalar bilan va kuni bilan bolalar bilan yana band bo'ldim. Bo'lmasam ular telefonga o'tirib qoladi, televizorga, kompyuterga o'tirib qoladi va u yerdan har xil keraksiz g'oyalar, keraksiz bir noaxloqiy narsalarni o'rganib qolishi mumkin. Shuning uchun ham bolalar bilanman, lekin hozirroq hozir vaqt topdim. Sizlarga hayotimizdan chiroyli bir kadrlar bor, o'shalarni bitta qilib videolashga qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddaman. Ochig'i sizlardan like, izohlar kutmasdan shundoq ham o'zimni erkin his qilyapman. Qancha like bo'lsa ekan, qancha prosmotr bo'lsa ekan, nechta kommentariy bo'lsa ekan, oldin shunday hissiyotlar bo'lardi. Hozir menga umuman qiziq bo'lmay qoldi bu narsalar, chunki kommentariyani yopib qo'ysam bo'ladi, hech kim kommentariy yoza olmaydi. Like'larni o'chirib qo'ysam bo'ladi, hech kim ko'ra olmaydi nechta like bo'lgani. Va mana prosmotrga keladigan bo'lsa, kimga kerak bo'lsam ko'radi. Kerak bo'lmasa yo'q. Hozirgi paytda albatta juda ham nima deydi, tarbiyasiz bir nima deydi, saviyasiz narsalar ko'p ko'riladi. Masxara ovozlik, jinnicha g'oyalar, har xil bu degani mana shunday darajadagi odamlar ko'p degani, ya'ni saviyasiz, axloqsiz odamlar ko'p degani. Internet tarmoqlarida ko'p bunday odamlar. Lekin haqni gapiradigan, haqiqatga chorlaydigan, sizni yaxshilikka chorlaydigan, sizga motivatsiya beradigan, sizga yordam berishi mumkin bo'lgan insonlar juda ham oz va mana shunday insonlarni albatta qo'llab-quvvatlash va qadrlash kerak deb o'ylayman. Bu mening fikrim, albatta. Lekin mana kanalimda bunday narsalar bo'lmaydi. Hech qachon agarda kimdir mana shunday narsalar istab mana kanalimga adashib kirib qolgan bo'lsa, bemalol kanalimni tark etishi mumkin. Mana kanalimda farzand tarbiyasi bo'lishi mumkin. Inshaalloh bundan keyingi videoyimni farzand tarbiyasiga bag'ishlamoqchiman va o'z tajribam, bilimlarimdan, hayotimda o'zim amal qilib ko'rgan farzand tarbiyasida sizlar uchun motivatsiya bo'ladigan video ulashaman. Inshaalloh juda ham ko'p gaplar bo'ladi, suhbatlashamiz xudo xolasi. Lekin bugungi vlogim ham hayotiy vlog bo'ladi. Chiroyli joylarga borganmiz, hayotimizdan qisqacha kadrlar ko'rishingiz mumkin. Xullas, mana shunaqa gaplar. Go'zallarim, sizlarni sog'indim. O'zingizlar qanaqasizlar, yaxshimisizlar, nima gaplar? Izohlarda yozib qoldiringlar agar istasangiz. Ha, yana aytmoqchi, oila munosabatlari, er-xotin munosabatlari va yana ayollarga tegishli bo'lgan ko'plab motivatsiyalar bo'ladi mana kanalimda. Ya'ni parvarishlar deysizmi, qalb parvarishimi, tana parvarishimi, hammasi inshaalloh. Ha, aytmoqchiman, yaqinda video vlog bo'lishaman. Tana parvarishiga bag'ishlangan, buni anchadan beri kutyapsizlar, anchadan beri aytgansizlar. Inshaalloh zo'r bir video motivatsiya bo'ladi, kutib qolinglar. Tana parvarishiga bag'ishlangan, albatta farzand tarbiyasiga bag'ishlangan videoyimdan keyin, xudo xolasi.
Sağ salamat bo'linglar, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar, Allohga omonat bo'linglar. Agar men bilan yaqindan suhbatlashmoqchi bo'lsangiz, Instagram sahifamdan yozing yoki Telegram kanalimga obuna bo'lib, Telegram kanalimda chat bor. O'sha yerda bemalol gaplaringizni yozib qoldirishingiz mumkin. Juda ham jiddiy va yordamga kerakli muammo bo'ladigan bo'lsa, masala bo'ladigan bo'lsa, qo'limdan kelganicha albatta bilimim yetganicha, tajribam yetganicha harakat qilaman sizga yordam berishga. Keyingi videologimni kuting, inshaalloh hayotiy videolog, undan keyin farzand tarbiyasi, undan keyin tana parvarishi haqida zo'r vloglar bo'ladi. Sog' salomat bo'linglar, Allohga omonat bo'linglar. Xayr.